Abdülhamid aka, Abdülhamid aka, Abdülhamid aka, Abdülhamid aka. Qizlar kelyapti, qizlar. Qoching, qoching, qizlar kelyapti, Abdülhamid aka. Qizlar? Ha, qizlar kelyapti, qoching. Qochish kerak. Qochish kerak. Qochish kerak. Ey Parvardigor, dunyoning buncha tor. To'rt tarafdan siqib kelgan yuragimni qimirlata olmayman-a. Bir o'zim taqdirning hukmini kutib o'tirgandekman. Nahotki so'nggi kun yetib kelgan bo'lsa, nahotki umrga yakun yasaydigan kun yetib keldi. Yo'q, tiriksan, o'lmagansan. Senda odam, senda insonsan. Shan kiyma, bo'yin egma, ki sen ham hurtug'ulg'onsan. Bu she'rlarni kim yozgan? O'zlarimi? Ha, men yozganman. Albatta sen yozgansan. Chunki sen dushmansan, xalq dushmanisan. Xo'sh, Moskvadan qaytgach, kim bilan ko'rishding? Qaysi xorijiy mamlakatning josusi bilan? Hech qanday josus bilan uchrashganim yo'q. O, Sobirov kim edi? Sobirov. O'g'il, Sharqiy Turkistondan. Xitoydan. Gapir. Bu senga qancha berdi? Necha tiyinga sotilding? Axir bu qo'llatmadan tegma. Qo'ying. Xo'sh, Turkiston kimlar uchun edi? Faqat turklar uchunmi? Gapir. Nega jimsan? Nega yerga qaraysan? Ko'zlarimga qara. Shunchalik zo'rmisan, ha? Nega negativ qaraysan? Yerga qara. Hozir ko'zlaringni o'yib olaman. Yerga qara. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Abdulhamid aka! Abdulhamid aka, yo'q, Qo'yinglar. qo'yinglar. Men keldim. Keldingmi Sobirda? Ha, keldim. Agar kelishingni bilganimda, Nima qilgan bo'lar edingiz? bugungi o'zaklarni qahar qilib qo'ygan bo'lardim. Qarang. Siz ikki olma daraxti nishona ko'ribdi, qarang. Akam berib yubordi. Nishona ko'ribdi. Xudoga shukr, yetkizganiga shukr. Yo Parvardigor, shunaqa ham uchrashuv bo'ladimi? Unda dema Soliha, nasib qilganida. Bu yerga kelmisham, bir yor yo'qotdim. Muhabbat xanjarin ko'ksimga botib, muhabbat xanjarin tortib bo'lurmi? Ko'zimning yoshini artib bo'lurmi? Ko'ngilning maqsadi ko'z yoshi bo'lsa, zaman ko'z yoshi dunyoni yuvsa, bu yerga kelmisham bir yor yo'qotib, muhabbat xanjarin ko'ksimga botib. Sulaymonov, xayrlash. Olib ketinglar. Yo'q, qo'yib yuboringlar, yo'q, qo'yib yuboringlar. Abdülhamid aka, Deganlarga qaytaman. Gaplaringni esingdan chiqarma. Tiriksan, o'lmagansan. Senda odam, senda insonsan. Sham kiyma, bo'yin egma, ki sen ham hurtug'ulg'onsan. Ko'ngil sen bunchalar nega? Kishanlar birla do'stlashding. Na faryoding, na doding bor. Nechun sen bunchalar sustlashding? Haqorat dilni og'ritmas. Tubanlik mangu ketmasmi? Kishanlar parchalanmasmi? Qilichlar endi sinmasmi? Yo'q, tiriksan, o'lmagansan. Senda odam, senda insonsan. Kishan kiyma, bo'yin egma, ki sen ham hurtug'ulg'onsan. Endi dağlarıya bilgi olsaya Kardeler Çolpan!
vafo bo'stonida otquvchi tong edim do'stlar. Muhabbat osmonida go'zal cho'lpon edim do'stlar. Ozodlik, ozodlik, daf bo'l zulumot. Ozodlik deb do'stlar, ming qatra hayot. Ey vatan, bir hovuch tuprog'ingman men, cho'lpon. Ma'rifat chirog'ingman men, bag'ringdan otilib chiqqan bir o'g'lon. Sodiq farzanding, bulog'ingman men. Avlodim, balki siz topasiz qabrim. Baland tutajaksiz hamisha qadrim. Jadid, kofir deya otmagaysiz tosh. Ulug' ishingizda etgansiz yo'ldosh.